Assalomu alaykum, xorimiylar. Assalomu alaykum. Yaxshi niyatlar qilib mana iloyim hammamiz shunaqa kunga yetkizsin. Assalomu alaykum, xorimiylar. Iloyim, tushunsizlar. Allohga shukr. Mana shunaqa yaxshi kunda qo'ni qo'shni doim xizmatda bo'ladida. Gap yo'q, tanjonlaring sog' bo'lsin. Mana chiroq tomonga. Men turib olsam bo'ladi, ha? Ana shu yerda endi chiroq chiqadi. Thank you.
Sizga ruxsat, sizga ham tabarak, hojona. Kutyasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Rahmat. Kutyasizlar. Bugun ertaman tashkil. Yoz yarmi yetib qoldi. Kimish xon? Chiri
Jannat joy ekan Alloh tugi. Hammar qalbini yoritadigan joy ekan. Qalblarni, jismlarni tozalaydigan joy ekan. Hamma o'zi borib ko'rib, o'z oyog'i bilan yurib, ko'zi bilan ko'rmaguncha ta'riflab so'z yetkazib bo'lmaydigan joy ekan. Xudoya hammani o'zini oyog'i bilan yurib borib, o'zi Alloh tugi qilib chiroyli bo'lib kelishdi. Sizningga hojog'ona bo'lib kelyapti bizning. Oldingiz mani ham. Yuringlar endi tomasa. Hojinanga siz kirmaysizmi hoji bu? Mataki xarimaxon bora sheri. Ha, ilham bo'lib savodi kelgan do'stlar. Bu kishilar. Assalomu alaykum.
Thank you.
Thank you.
Hey,
Ha, to'rtta. Yig'lama endi. Mana mana tomonga tushiring, mana qa tushiring mana. Din turamiz endi. Ilohim. Mana shu yerda qancha qat nashiyatlar bo'lsa, hammalarga ham shunaqa joylarga yetishga nasib qilsin. Har doim yaxshi kunlar bo'lsin. Yaxshi. Ilohim. Ilohim. Avlodlarimizda o'tgan mana shunga yetmagan o'tib ketgan ota-ota, ena, qayna, qaynota, qarindosh, qo'llaridan do'stlarga sog' bo'lsin. Ilohim.
Her doyum bana şuna kange, göllerge, keleş vaklarge, özleriyem bari bu şuna kange, kudanı ilerge bari şuna sıbır öz eylesin. Amin. Allah, hakim var. Allah, şükür selam. Allah, şükür selam. Hamamızga boş bulun, kudaya. Hamamızı torunumuzdan götürün, boş bulun, yıllar getirin. Sizi biz ziyaret kılıyoruz, bizi siz ziyaret kılıyoruz. Etkeniz siz orada. Oğlum sen de kulağı sen, değil misin? Epe sakına yürüyün. Kızları bilen mehmon qildi, ziyoratini qildim, Alloh dargohida qabul qilsin. Xudoy o'shalarda hammani chaqirdim. Xudoy hammaga mahalla ko'y qo'ni qo'shni el-urug'imiz, jigarlarimizga, begonami hammaga o'sha ulug' joyga borib ziyorat qilib kelish nasib qilsin. Bu yer Allohning uyi, jannatda makon ekan. Hech kim borib o'zi ko'zi bilan ko'rib, oyog'i bilan yurib ibodat qilmaguncha yatdi birovga tasvirlab, ta'riflab bo'lmaydi. Til ojiz bunga. Hammalaringni borib o'sha ziyorat qilib, ko'zlaring bilan ko'rib, oyoqlaring bilan yurib ziyorat qilishlaringni tilab qolaman. Tiladim o'sha yerda ham chaqirdim. Xudoya hamma iloji boricha yoshligida borib ziyorat qilish nasib qilsin. Yurtimizga ham rahmat, prezidentimizga ham rahmat, o'sha yerda yaratib bergan sharoitlariga. O'sha tegi bizni hamma amallarimiz oson qulay qilib berganiga rahmat. Alloh o'zi hammani qo'llab-quvvatlasin. Hamisha o'zi madadkor bo'lsin. Hakiba. Akam diyor, katta rahmat bana bizga. Ham aka ham katta. O'shalarga ayat tushunardi. Katta rahmat akam diyor. Thank you.
rahmat. Rahmat. Doniyorjon, Doniyorjon, ke baqa Jahongir o'qisa yo? Jahongir. Mana buni bola. Kim o'g'li? Omatingizni berib. Kim o'g'li? Ustoz. Bilasiz, seni ham yaxshi. Xudoyim nasib qilsa, bizga ko'rib xudoyim. Ana, Hojona o'g'lingizni yangi shirkat videochi bo'laman deyapti. Chorqino. Nima qilding? Я уже говорю, что я не могу.
Dolimcan bilan Thank you.
Mana hojinam, katta rahmat, deramiz bilan. Shunday onamni farzandi tarbiyalagingiz uchun katta rahmat sizga. Rahmat, xoh qila yuring, hojinam. Hammasi mehnatkash, lallagan u do'q, bir nima emas. Hammasi temirtinda, qo'zg'orda jon tortgan. Farzandlarni boqib tarbiyalagan ekanman. Xudoga minnat etdim. Chiroyli duolar qiling. Iloho amin. Iloho amin. Xudoya xudovando. Xudo dargohida qabul qilsin. Xudoya xudovando. Yuzlaring yorug' bo'lsin, dillaring ravshan bo'lsin. Muhammad payg'ambarim shafoatidan nasib qilsin. Xudoya yigit birim do'st payg'ambarlarimiz tarbiyasin. Imomi azam Ibrohim Xalilga hammani yo'lini ravon qilib keng qilsin. Umid qilganlarni rizqini qo'shsin. Xudoya xudovonda yuzlaring yorug', dillaring ravshan bo'lsin. Xudoya xudovonda Qosim hojini yo'lidan bersin. Qosim hojini yuzidan bersin. Xudoya dargohida qabul qilsin. Xudoya dunyoyu bu dunyo jumla mo'minni mo'minlarni qatorida mani farzandlarimni ham panohida saqlab u dunyoyu bu dunyo martabalarini Xudo o'zi ulug' qilsin. Bolalarim orzu havosini ko'rishlikni nasib qilsin. So'radim Xudo kechirsin Xudoya. Ha bu degan bo'lsa duolarimizni. Lekin kimligini ne biladi? Kuni qo'shinda mana yaxshi niyat qilib bizni ham shunaqa kunlarga yetkizsin deb xizmat qilishyapman qo'shni. Bu o'z Tupik ko'chani boy ko'cha deyishardi. Boy mahalla. Yana bitta hojonaga boy edi Xudo xohlasa. Kamera oldim ketdi. Hamma bola ichyapti sinfdoshlar. Yana chiqasdi? Otur ya. Qarab qo'yasiz edaklar. Jag'do.
Dahshat ku. O'sha. Qon chiqmasin desam qon chiqib qolyapti. Hashashlar ham keldi. Tasmus buna kim gönderdi? Tasmus buraya götürdü çuğla. Evet.